Assalomu alaykum. Barakali bozordan gapiramiz. Oldinlari maishiy texnikani kreditga xarid qilish uchun davlat korxonasida ishlaydigan xodim qidirardik. Xodim ham topilardi, lekin xarid qilinayotgan mahsulot ustiga bank foizi qo'shilishi oqibatida mahsulotning tan narxi oshib ketardi. Endilikda Peshkudagi Barakali bozor savdo majmualarida bunaqangi talablar o'tmishda qoldi. Endilikda hamshira, sartarosh, duradgor, istalgan kasb, hunar egasi bizning Barakali bozordan bitta pasport evaziga 3 oyga istalgan mahsulotni bo'lab to'lash evaziga xarid qilishi mumkin. Bu hammasi Barakali bozorda. Misol uchun, pazanda uy bekalarimiz uchun ushbu Fairy gaz plitasi narxi 2 million 100 ming so'm. 3 oyga bo'lab to'lash evaziga 700 ming so'mdan istalgan rang va dizaynini xarid qilishingiz mumkin. Manzilimizni tushuntiraman. Peshku tumaniga Buxoro shahridan kiraverishda svetoforga bormasdan chap tomonda joylashgan. Ha, aytgancha, Barakali bozorda faqat бытовой texnika emas, gilam mahsulotlari va mebellar dunyosini ham xarid qilishingiz mumkin. Barcha xarid qilgan mahsulotlarni uyingizgacha yetkazib berish xizmatimiz ham mavjud. Barchangizni Barakali bozorda kutamiz.